O'g'lim, kel, mana shu narsani mendan sotib ola qol. Narxi bor yo'g'i 5000 so'm. Kasalxonaga borishga yo'l kiram yo'q edi-da. Uzr, amaka, men hozir buni sotib ola olmayman. Ana u yerda nima bo'layotgan bo'lsa, qari kishi yigitga nima deyapti ekan-a? Yoniga yetib boraylik-chi, aniqlashtiramiz hozir. Menimcha ham yana pulga ehtiyoj sezgan kimsalardan biri bo'lsa kerak. Boraylik, agar chindan-da pulga ehtiyoji bo'lsa, yordam beramiz. Qo'y, dardini so'rab nima qilaman? Bundan ko'ra indamay o'tib keta qolayin. Hech bo'lmaganda shu pul yoniga qolar. O'g'lim, to'xta, senda gapim bor edi. Assalomu alaykum. Labbay, ishdaman. Shahar klinikasiga borayotgan edim. Lekin afsuski, cho'ntagimda pulim tugab qoldi. Agar yoningda bo'lsa kel, mening qo'limdagi mana shu narsani sotib ola qol. Bor yo'g'i 5000 so'm. 5000 bersang, men o'sha shahar klinikasigacha bemalol yetib olardim. Buyum evaziga pul so'raganiga qaraganda, doimiy tilanchilik qiladigan insonlardan bo'lmasa kerak. Kel, shu otaxonga yordam bersak beraylik. 5000 yonimizda bor o'k. Maydam yo'q deb 10000 chiqarib bersak-chi? Menimcha ham bu yaxshi fikr. Amaka, uzr, yonimda mayda yo'q ekan. Mana shu 10000 ni ola qoling, men roziman. 1000 mingdan 1000 roziman. Rahmat o'g'lim senga. Men uchun juda katta yaxshilik qilding. Amakiga yordam berib to'g'ri qildik menimcha ham. Bizdan ketsa ketibdi-la. O'rniga o'rin albatta qoplanib ketadi. Bor yo'g'i 10000 so'm bo'lsa. Boshqalarni ham to'g'ri tushunsa bo'ladi. Chunki yo'lda yoningizga kelib olib, sigaret uchun, aroq uchun pul so'raydiganlar bir talay. Mana shunday kaslarning holiga haqiqiy muhtoj insonlar yordamsiz, e'tiborsiz qolib ketishmoqda. Shu o'rinda bir bo'lgan voqeani xotirlab o'tsak. Sahiy inson qo'lidan kelgancha boshqalarga sahiylik qilishga, saxovat pesha bo'lishga va topgan daromadining ma'lum bir qismini ehson qilishga haris edi. Kunlardan bir kun u bir ko'chada o'tirgan ayol kishiga ehson pulini berdi-yu, ortiga qaytdi. Lekin ertasi kun insonlar u haqida quyidagi gaplarni aytdi. Bizning saxiy do'stimiz kelib-kelib ko'chadagi kim qanday ayollarga ehson qilib yuribdi. Eng qizig'i nima bilasizmi? U axloq jihatdan buzuq ayol ekan. Hattang, shunaqalarga ham kelib-kelib ehson qilasanmi? Pul topib, aql topmagan inson. Qilgan ehsonim besamar ketibdi-da. Nomunosib insonga ehson qilib, demak xatoga yo'l qo'yibman. Muammo yo'q, xatoyimizni tuzatamiz. Ertangi nasib haqiqiy muhtoj insonga ehson qilaman. Ertasi kuni ham ehson qilmoqchi bo'lgan pulini olibdi-yu, haqiqiy muhtoj insonni qidirib yo'lga tushibdi. Yo'lda ketayotsa bir kimsaga uchrabdi. Ko'rinishidan nochor kishiga o'xshab ko'rinar ekan. Mana shu insonga pulni tutqizibdi-yu, bu mendan sizga hadiya deya ortiga qaytibdi. Mendayin bir o'g'riga ehson puli berib ketdimi? Men umrimda hech qachon bundayin muomala ko'rmagan edim. Kishi ehson qilishda yana yanglishgandi. U bilmagandi, o'g'ri bir kimsaga pullarini tutqizib qo'ygandigini. Atrofidagi insonlardan bu haqida eshitgach, yana qattiq ranjidi. Bu safar ham haqiqiy muhtoj insonni topib ehson qilaman deb yo'lga chiqdi-yu, yo'lda uchragan bir kishiga pulni tutqazdi. Bir saxovat besh do'stimiz bu safar boy badavlat insonga ehson pulini topshiribdi. Hattang, shu
do'stimizning hech ehsoni o'xshamadi-da. Birinchi kechasi axloq jihatdan buzuq ayolga, ikkinchi kuni o'g'ri bir kimsaga, uchinchi kuni boy va davlat bir kimsaga qilingan ehson besamar ketmadi. Aksincha oxiri boshqacha nihoyalandi. Bekorga xafa bo'lgan ekanman. Biz qilgan ehson pullarning hech biri besamar ketmabdi. Ayol to'g'ri yo'lga qaytibdi. O'g'ri kimsa esa o'g'irligini yig'ishtiribdi. Boy kishi esa ehson pulini olgach uyalganidan u ham saxovat yo'liga kiribdi. Oxir oqibat ayol shirin suhbatdan, shirin muomaladan to'g'ri yo'lga qaytibdi. O'g'ri kimsa ham o'zining qilib turgan qabih ishidan voz kechibdi. Boy ham saxovat yo'liga kiribdi. Voqea shunday go'zal nihoyalanadi. Shuning uchun ey Mahmud, qilayotgan harakatlaringizdan hech qachon ortga qaytmang. Balkim siz berayotgan bu summa kimningdir to'g'ri yo'lga yurishiga yoki yana kimningdir ishlarining o'nglanib ketishiga vasila bo'lar. Endi ertaroq avtobus kelsa-yu uyga qaytsak. Kun ham ancha kech bo'ldi. Hali qiladigan ishlarimiz bir talay.